mana qizlar eng hayajonli daqiqalar ham keldi. Ya'ni qizlarimiz uchun to'liq kelinlik obrazi yaratildi. Demakki, ularni ushbu podiumga taklif qilsak ham bo'ladi. Marhamat qizlar. Xo'sh, insonlar ushbu kelinlarni ko'rib, qalbingizda qanaqangi bir his-tuyg'ular o'tmoqda? To'g'risini aytsam, 7 yil oldin shunday qiyofada, albatta mana shunday kayfiyatda, mana shunday ruhda, ana mana shu salondan men ko'ylak olib kelin bo'lganda kiydim. Va mana ko'zim oldida mana shular surat bo'lib o'tyapti hozir. Havas qilib turibman. Zamona zayri bilan yildan yilga modalar, umuman ko'rinish dunyoda juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Shuningdek, umuman kelin ko'ylaklarda ham havas qilib turibman, to'g'risi. O'zingizning ishingizdan ko'nglingiz to'ldimi? To'ldi. Qizimizning xarakterlaridan kelib chiqib, ular bilan maslahatlashib qilindi. Qirolichalar obrazini tanladik. O'ylaymanki, muxlislarimizga ham, tomoshabinlarga ham yoqadi. Nazarimda haqiqatan ishingizning uddasidan chiqdingiz. Xo'sh, Dilnoza, sizda qanaqangi bir taassurot va his-tuyg'ular kechmoqda? Qizlarimizni ko'rib, men ham xuddi o'sha kelinligimdagi hayajonim esimga tushyapti. Keyin qizlarimizni o'sha uyalib turganidan ham qanaqadir o'sha qarangki, kelin ko'ylakni kiyishlari bilan o'sha holatga kirishdi, kelinlik holatiga. Va men xohlagan imij chiqdi. Va bunda qahramonim Sabina xonim ham yordamlari juda ham katta. Hech ham charchaganim yo'q. Men bu ishdan lazzat oldim, chunki go'zallik insonni hech qachon charchatmaydi va salondagi ko'ylaklar ham juda ham chiroyli va tanlashga hech ham qiynalmadim. Hozir aytganingizdek, rostdan ham qizlardagi ibo hayo haqiqatan kelinlik paytida juda ham boshqacha bir avj oladi va menimcha o'zbegimning kelinlaridagi ibo hayoli hamda betakror kelin bo'lmasa kerak nazarimda. Aynan mana shu daqiqada bizga bir narsa yetishmayapti. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Bu ham to'g'ri, lekin menimcha hozir yor yetishmayapti. Gulsanam? Hay hay ulan, jon ulano, ulan chiqiz, yor yori ulan chiqiz, va'da baxtli bo'ling. Ofarin. Qizlarimizga yaxshi joydan ato qilsin. Eng baxtli, taxtli kelinlarimizdan bo'lsin iloyim. Niyatlariga yetsin. Ser farzand bo'lsin, ser davlat bo'lsin. Sizlarga ham ushbu ko'rsatuvga kelganingiz uchun ming